Kecha bitta narsani ko'rib yomon mazza qildim lekin. Rizchah bor-ku, ko'pchilik taniydigan o'sha youtuber. Bizda aktiv tushib ketdi, o'zbeklar aktiv bo'lmay qoldi unga. Keyin boshqa davlatdan aktiv topdida, o'sha davlatni flagini qo'yib, rosa o'sha davlatga paxta qo'ydi. Keyin kechagi kuni O'zbekistonni flagini qo'yib olib, "O'zbek сила" degan ekan, necha millionta hamdir просмотр, necha yuz mingta layk ko'p yotibdi, onasini emsin. Biz bilad bu yoqda o'zimiznikilar "O'zbek сила" deb baqirib o'ynaymiz. Не только u unga o'xshab bir marta aytib qo'yish, biz baqirib o'ynaymiz. Lekin bular bizga поддержка yo'q. Qayerdagi bir Levinho, Rizchahlar "O'zbek сила" deb bersa bo'ldi. Aktivini сразу millionta qilib yuborasizlar, e. Gap yo'q lekin aktivinglarga. Hammasidan ham oshib tushadigani, o'zbeklar endi meni kommentariyamga negativ bo'lib kelishadi. От души. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim.